Assalomu alaykum, Shertob obunachilar, sog' salomat yuribmisizlar? Bugun 8-iyulni, haftaning 3-kuni Bog'ot mol bozoriga keldik. Xudo xolasa, videolarimizni boshlaymiz. Hozir stenkadamiz, ichana kirib boshlaymiz. Hozir bu yerda olingan mollar bor ekan, bir qator aytib o'tamiz, do'stlar. Birinchi tovush bolasi Munojin 18 million pul bo'libdi. Ar u ikkichani bilmadingizmi, necha so'm? 13,5 bo'ldi. Bo'yi bastlari 1.20. Ikkichani 13,5 dedingiz? 13,5 bo'libdi ikkichani. Buni bo'ylari taxminan 1 metr chiqib boradi. Ichana kirib boshlaymiz, xudo xolasa. 17,5 bo'libdi. Ikkicha. 17,5. Nima oldingizlarmi? Oldingizmi? Necha oldi? 15. 15. 15 million ikkicha. Ha. Oriqroq, lekin boqsa bo'ladi. Bo'ylar balandroq. Kichkina mollardan boshlaymiz, do'stlar. Yeşilmanın sodası zor oldu. Kazanla 50 adam kullandı. Mana bu arzonmi? So'm? Ha, bitar 10 million. Sen so'radingmi? Ya 200 Qizlar 8 hisobli. 8? Arzon so'rabdilar. Bermaydi-ku. 10 million bo'lsa beriladi ekan. Bu ikkicha oldingizlarmi yo sotiladimi? 98 so'rab. 98. 9 million 800. Ikkicha. 9 million 800 so'ralib turibdi. 4-5 oylik bu. Mağaza bo'lsam o'zim ertang 10-chizda Yanımdan 5 milyon bu mal acak mal. So'm ekan? So'm? 11 deme yaşımda. 11 million. So'ralgani necha oldi? 10'ga so'radılar. 9,5, 9'dan so'radılar. 9 so'ratdılar. Necha bo'ldimi do'st? 20? 20 deymi? Vazmi ya? Vaz o'xshaydi u. Nega? Kumadopdi. Tushunmay qoldik. Bo'g'ozmi, tisirmi? Necha bo'ldi bu? 12 million bo'libdi. Do'stlar, bir nabishli video variantlarni ko'ramiz. Necha bo'ldi bu? Necha? 13 800 qisirmi? Qisirmi? 13 800. Olingan variantlarni ko'ramiz, to'lka. Buni chak tursin aka? 12,5. Ajoyib choyli go'shak bor. Choyli go'shak. To'yga go'shak. Necha, 10dan pastindami yo 10dan ziyodmi deydi? 11 so'radılar. So'radilarmi bola? Munojin. Zo'ri Munojin. 12,5 aytib turibdi, 11 so'rabdi. Zo'r, zo'r. Voy, oyog'i qarab. Usta necha bo'ldi? Ikki necha bo'ldi? Bo'g'oz qisir. Bo'g'oz qisirmi, bo'g'ozmi? 20 bo'libdi. Necha bo'ldi usta? 18 deymi? Qisir o'xshaydi. So'rgandagi 4000 4000 bo'ladi. Ko'ramiz savdolarni, olingan variantlar. Usta necha bo'ldi? Necha bo'libdi birinchidan? Savdoni bugun hozircha tushunarmay turibmiz, ko'ramiz hozir. Eng kichkinalarini ko'ramiz hozir. So'm. Bunda eng kichkinasi bor ekan. Sezonmi eng kichkinangiz? 7,5 milyon. Ukchi. Tog'ani unacha o'xshaydi bu. Bitta bo'ldimi la? Bitta bo'ldi? Bitta bo'ldimi? Ikkisimi? 16,5. 8 250 milyon da. 16,5. Bitta so'mmi? 14 so'm. 14 milyon. Buni necha so'radilar? 12,5. 12,5da to'xtab. Ko'raverasizlar. Atama. Sonra 15 so'm dedi. Sonra 15 dedi, sonra gelişip veremem. O'kchami, unajimi bu? Öküz, öküz. Bu alınganmi yo sotiladimi? Sotiladimi? Sezon? 9'dan turibman. 9? 9dan sotdi. 14'ü so'rab turibdilar. Ikkisini ay. Unajin. Necha bo'ldi, og'a? 12 600 bo'pti. Unajin. Changina qarab ber. Yomon chang bo'lib yotibdi. Necha so'm aytdi? 12. So'radilar bular? 17 deb so'radi. 10 700 milyon? 10 700 milyon so'radilar. Bo'ylari 1 metrdan oshiqroq. Ko'raverasizlar. Kichkina mollarda savdo yaxshi. 12 million. Bular nechada? Bular 13ta. So'ralgan nechadan bo'ladi? 11 bo'lsa beramiz. 1,5, 10,5. 10,5, 11, 11,5 mi, 11 mi shunday. Ozgina ozgina rosa. Endi o'kizlarga o'tamiz, do'stlar. Polvon necha so'm bu? 10. 10 million. Bordi. 6'da so'raydi. Bunimi? 6 milliondan so'rab turibdi. Yetamayacak. Sen çöp benim içine. Sen so'radingizlar buni? 96. 96. 9 600 milyon so'rab turibdi. So'mmi? 10 milyon aytib 8 so'rab turibdi. 9 bo'lsa beramiz. 8da so'rab turibdi. Yaxshilab oling. Qaysi kanal? Kim xo'rlangan ekan? Chertovoy. Bu yoqdan oling, so'rab turibdi. Kelishtirishmang. 9 beraman sizga. 8da so'radim. Bo'lashinglar dim bo'lmasa. Yag'ay arzon bo'lsa qaytaraman. Dim arzon bo'ladimi? 9 million bo'lsa olaman. Shundan kichkina masala arzon bo'lmayin debdi. Arzon emas. Qachon sotasan? Bu nechada? 14 13. 14 million, borg'i 13 million. So'ralgan nechada? Aytilishi. Yo'q, aytilishi Uni o. yanında 12'ye so'radi. Aha. Bedeli doğrusu so'ra bo'lmadi. Yolg'on gaplar kerak. Savdo bo'lmadi. Hozir orqalaridan ham ko'rsatib beramiz. Kichkina vajda 1 metr chiqmaydi bular, 1 metr. Orqasi chiqishi mumkin. 1 metr. Adres Xivada. Adres Xivadan nomer qaldiramizmi? Sen beraman, uyda boqib o'tiraman. Nomer qaldiramizmi? Ava. Ayting. 91lik 277 77 67. 77 60. Telefonlashamiz. Yetdik, xudo xohlasa zo'r-zo'rlardan tushirib boraveramiz. Ham ko'p qizlar bor ekan. So'm ekanmi? 15 million. So'ralganidan buni? 13,5, 13,700 so'rab turibdilar. Ichari giramiz. Ichari giraveramiz. Savdo, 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 savdo qidirib turibmiz, hali ko'rmay turibmiz savdo. Bog'landimi? Necha so'm? 15 so'm. Qimmat yaxshi vajda. So'm ekan? 18? 18 million. So'ralgani necha buni? 16,5 milyon oldu. 16,5 ha? Yaxshi. 14,5 ha beriladi shu. Necha so'mmi? 18 million aytilib turibdi. So'ralgani necha? 14. Bering shunda. Necha ziyod? 300-400 bormi ziyodi yo 500 mi? Yetdik, yaxshi savdo pishmaydi bu yerda. Necha so'm ekan? 20 so'm aytilib turibdi. So'ralgani necha buni polvon? 17,5 bo'libdi. Ajoyib. Chertov. Gibrid vaj ekan do'stlar. Zo'r vaj. Hay polvon. Nomer qaldiramizmi bunga? Yo'q, Shart emasmi? Yaxshi. Nishab mana Necha so'm gibrid? 20 so'm. So'ralgani necha buni? So'ralgani 16, 17. Bo'ylari 1.10 chiqadi. Bundan ham ziyod 1.15 ham chiqadi. Ya pastda turib qo'llar balandda turibdi. Necha tursa? 20. Necha so'radilar? 16 milliondan so'rab qoladi. Yaxshi ketdik. So'm ekanmi? Siz so'm ekanmi? Yo'q, men odam tushiribman, molni so'rayman. Ava. Yo'q, molni aytaman. Siz tushib turasiz, yo'q. 20 so'm da. 20 so'm. So'ralgani necha oldi buni? 17'de to'xtat. 17'da to'xtadi. Yaxshi, savdosi bor. Siz 11 22 milyon aytilib turibdi. So'ralganini 19,5 19. Bo'ylari ham yoshdan o'sgan mol ekan. 1 yoshida bormi? Yo'q, yoshidan girmayan hali. Girmayan ha. Ya, savdangiz. Qiziqmikan? 18 milyon. So'rag'anicha bo'ldi buni. 15. 15 milliondan so'rab qolar. Bunda polvoni bor ekan, Oy polvon. Oy polvoncha so'm bu? 28. Zo'rinda. Meslaxi bu, to'g'rimi? Sony. Zo'r ine. Shuni aytaman. Aysa eldi keyin bir xil. So'ralgancha bo'ldi. 25 dan past yuqori. 23,5 so'rab qoladi. Zo'r ekan. Qizqallar uchun nomer qaldiramizmi? 97'lik 800 11 81. Çok ko'p degan. Sen so'radingizmi buni? So'radilarmi? 20 milyon 200'e soralım. 20 milyon 200 da so'ralib turibdi. Yaşa, yaxshilab tushiring. Ko'pmi aralarınız? Üzerinden uçurma. 20'den alsan 21 dedi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ochibsiz-ku. Ay bir şey soran ya 20 milyon 200'e. 20 milyon 200. Size kür. Sen so'rading. 20 milyon. Bunimi? Evet. Rasmi. Bering 20. Tamam bering. 20 milyon. Bering, bering. 20 milyon yaxshi narx bo'ldi. Savdosi pishmayacak, savdosi pishsa qaytamiz. Necha so'm bu uka? 27. Bo'ylari zo'r o'sgan o'zagina. Hali yoshına girganmi bu? Yoshına girmagan. So'ralganicha oldi bu? 24. 24 milyon bo'libdi. Molni bo'yi baslar 120 dan ziyod. 130 ham chiqib boradi, baland vech. Mollar zo'r tushgan. Kichkina yosh mollar. Necha so'm aytdingiz? 24 aytilib turibdi. Kalta bu ko'mach. Kalta pacha deyman, nima deydilar-ku. Sen so'raldi bu? 21 ga so'raldi, ha? 21 milliondan so'ralibdi. Alındımı? Necha so'm? 25 milyon. Yaxshi ketdik. Kat şapatlar chiqmay turibdi. Necha so'm bu, ha? Necha so'm bu? Necha so'm bu? 30. 30 milyon. Dish buzganmi? Buzgan olsa paranız gerek. O'ziga ekan. Kaçama. Ben baba kaçtı. Necha oldingizlar buni? 16 milyon bo'pti, qisir qachar. Qisir qachar. Necha so'm ekan? 30 so'm. So'ysam bo'ladi, ochib boqsam bo'ladi. O'lchanmadimi? Yo'q, o'lchanmadi. O'lchanmadi. Necha so'raldi bu? Bozor 25,5, 26 sotibdi. 25,5, 26 so'rab turibdi. Terazi nechadan so'radilar? 64. Terazi 64 dan so'rabdilar. Tak. Terazi neni qoldi? Korku burma, pul Zo'r vaziyat yanına gelelim. Mickey Mouse bu yine. Greenford bu. Hammasi biranchi. Kaç seneki? Hammasi. Necha so'mmi? 55'ten mi? Terazi necha-da? He? 75. Terazi 75'ten mi? O'lchanganmi bular? Necha kiloda? 634. 634. 600'den ziyod bular, doğru mu? Teraziye 75'te. Yardı bu. Bundan bak. Yataversin abi, palvon. Iyasini topsin ha. Terazi nechadan so'radilar? Taze 72. 72. 70-72'den so'rabdilar. Paroda abajlar. 600'den ziyod bularning kilosi. Ko'rasizlar. Hozir buni kilo so'raymiz hozir. Ismidan? Ay 2 yana neden ayrı kelaring biroq? Yaxshi, yaxshi. Xafa bo'lma. Yo'q. Yaxshi, yaxshi. Bu sizlardanmi? Siz so'm ekan? Necha so'm bu? Ha, 40 ni ber deb tursan. O'lchandimi tarazida? Tarazida nechadan so'radilar? Ha, sotmayman dedingiz. Necha so'radingiz? Shuncha pul berdi, 500 so'm deb turmang. Bering, 39,5 million berdi. 500 so'm deb savdoni buzmang, bering. To'g'ri kelsa, biza xalq terrorchi. Ha, bering. Yana foydalanuvchi shuncha pul sanab berib turibdi, bering. Tamam. Ama shunchalik bulashgandan ko'ra Bering. Oling. Alın yağını ver alın. Bering 200-300 kat turgan bo'lsa Temur. 39 million yarim, 39 yarim. Yarım. 39 yarim. Bering usta. Sotavermang, beram foydalanuvchi, to'g'rimi? 90 adama satamam bunu göğsünü. Yani 1 kilodan. Yarım kilodan. Bering usta. Sizden 100 adam 200 adam bilan so'ramam bunu. Yo. Beres malni. Siz hozir bir odamga sotib qutulasiz. Azobi bu yoqda qoladi. 100 adama satiladi bu. Barakana bamalı şu bıraksın yakında söylemeydi. Var 100 bin so'm verdi. Öteki yönet kırık. Asla vermen. Hem içerli mekken bula vermen. 100 so'm berdingizmi yana? Bering, endi. Quruq bo'lmabdi-ku. Mashin puli hali 100 dan ziyod bo'lmagandi. Chiqishin buyon to'laydi-ku chekni. 100 so'mdan bos savdongizni buzasiz. Buni bering. Bu yere girmeyin. 100 bin so'm bering dedim ben. Lan biling mi? Uring, uni bering. Al xayrini ko'rsang. Aldang. Allah bereketini versin. Alın. 39 600 oldu mu? 39 600 oldu. Ölçek görmeyesiz bunu. 39 600 oldu. Zor veç. Boldunuz mu usta? Ne oldu? Sattınız mı bunu? Yo'q, gaplashdik. Ne, yaxshi. Yaxshi. Bundan bor ekan mollar. Do'st, ichadan aytib tursam bo'ladi. 40 danmi? Terazi yana 75. 75 qimmat emasmi? Loqalarni aytib turibdilar. 75. Kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni yozib o'taringlar. Стоит mi, не стоит mi? Solishtirib. O'zlarimiz jaydari mollar. Necha so'm bo'ldimi? Sirmi? Sir 5. 29,5 deymi? 29,5. Ey. Çayla dolduk bey. Bizim zo'ri bor ekan mesdi. Bu kimdan ekan bilmaysan? Hepcan savdo etib turibdi. Chunki So'zing. Asker ey. Ishlayapsizmi? Oqshom qora uki sotildimi? Yo'q. Nechaga so'radi zapka? 29? 24 ey. 24 milliondan so'rabdilar. Ama necha bo'lsa berajaksizlar buni? Hali og'ir o'xshaydi. 3 million bor ekan. Necha so'm? 32. O'lchanmadimi bu tarozi? Voy. Katta mollar savdosini ko'radi, ko'p vaqt bo'ldi ko'rmadik. Qiziqasizlarmi yo'qmi? Da bir o'kiz menimcha mol boqadiganlar hammasi qiziqsa kerak o'kizni. Bu kimlar ekan birodlar? So'm. Yaqinda 50 so'm. Necha dish bu? 2 dish. Nopora bu o'zi. Sop soriq. Noporada o'zi bu? Simental alaykum. Simental. Ha, gibrid. Zo'r samiribdi lekin bu. Mana, o'lchab ko'rmadingizmi? 600 kilo chiqdi. Shu hozirchaga o'tib turadi. 600 chiqdimi? Deb. 600 chiqishi kerak. Zo'r samizgan. Sizlarda qarang. 41 bo'lib turibdi. 40 41? Voy 69 lar yana yo'q. 68. Belki kerak edi 69. Zo'r. Kecha qarab ham tushdi. Ta'ma ko'rib yetibdi. Kecha qarab ham 68 ga tushdi, ham 80 tushdi. Yana shunchalik 600 kiloda ichi so'm bo'lib ketadi. 20 ming so'mdan bu 600 ming so'm. Hozir yana sip tushsa 700 ming so'm, 800 ming so'm bo'lib borib 1 millionga boradi ki. Tamam. Vaqt o'tarmang bering buni. Bundan savdo bo'lib turibdi yana. Siz so'm so'radingiz javob? 67 mingni. Zo'r ekan. 67 mingni. Ham bor ekan zo'r vajlar. Siz onlar ekan bular? 45 ha. 45 dan. Ikkisi. So'rab turibmisiz? Yo'q, so'ra. So'ramadingizmi? So'ralgan nechadan bular og'a? Dikini shu teraziga. So'ramadim. He, hech kim so'ramadimi? Chegina puli deysiz. Kim so'ramadi? Hech kim so'ramabdi. Baland vajlar. Aziz do'stlar, shuning bilan videolarni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi ana bularni ko'ramiz.